بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizlar, Odam alayhissalom va momo Havo onamizni yer yuziga gunohlari sababli tavbalarni qabul qilib, endi imtihon qilinib, imtihondan keyin yana qayta jannatga kirgizishlikni iroda qilgan Robbimiz, avvalgi darsimizda aytib o'tganimizdek, Odam alayhissalom va momo Havo onamizdan bir qancha zurriyotlarni davom ettirdi. Shayton esa o'zi qasam ichib, qiyomatgacha men odam bolalarini yo'ldan ozdiraman degani kabi yana o'zini dushmanchiligini, vasvasasini davom ettirdi. Inson bor ekanki xato qiluvchi ekan, Odam alayhissalomning farzandlarini orasida ham xato qiluvchi bo'ldi. Odam alayhissalomning ikki o'g'illari bor edi. Birlarini Qobil, birlarini Hobil deb atalinadi. Mana shular haqida Qur'onda Alloh taolo bayon qilib aytadiki, ularga Odamning ikki o'g'li xabarini haq ila tilovat qilib bering. Ikkovlari qurbonlik qilganlarda birlaridan qabul qilindi, boshqasidan qabul qilinmadi. U albatta men seni o'ldirajakman dedi. Birisi albatta Alloh taqvodorlardangina qabul qiladi. Agar sen meni o'ldirish uchun qo'l ko'tarsang, men seni o'ldirish uchun qo'l ko'tarmasman. Men albatta olamlarning Robbisi Allohdan qo'rqaman. Men albatta mening ham gunohimni, o'zingni ham gunohingni olib ketishingni, shu sababdan doza ahlidan bo'lishingni xohlamayman. Ana o'sha zolimlarning jazosidir dedi. Alloh taolo Qur'oni Karimda ushbu xabarni bizga yetkazdi. Tafsirlarda odamni bu ikki o'g'li kimligi ekanligi, nima uchun qurbonlik qilishgani, bittasidan qurbonlik qabul bo'lmaganligini sababi va boshqa tafsilotlar uzundan uzoq bayon qilinadi. Hatto boshqa dinlarni kitoblardan ham ma'lumotlar keltirishadi. Ehtimol o'sha ustoz mufassirlar rahmatullohi alayhimlar yashagan zamon taqozosi shu bo'lgandir. Ehtimol ular yashagan madaniy va ma'rifiy muhit shuni taqozo qilgandir. Ammo aslini olganda Qur'oni Karim hidoyat kitob. Unda keltiriladigan qissalar ham kishilarni hidoyat qilish ishiga hissa qo'shmoqligi lozim. Bu ishda esa shaxslarning ismi, voqea bo'lib o'tgan joyning nomi, yer maydoni kabi chegara va raqamlarga bog'liq ma'lumotlar uncha ahamiyatsiz. Oxirgi paytda o'tkazilgan ilmiy tekshirishlar, xususan Qur'oni Karim va boshqa samoviy kitoblar bilan solishtirib ko'rishlar ham ushbu fikrni tasdiqlab chiqmoqda. Shuning uchun zamonaviy tafsirchilarimiz mazkur qo'shimcha ma'lumotlarga berilib ketmasdan asosiy e'tiborni Qur'oni Karim zikr etgan hodisalarning mohiyatiga qaratishni maslahat beradilar. Haqiqatda ham ushbu qissada zikr qilingan odamning ikki o'g'lini ismlarini bilishdan hidoyat yo'lida bir foyda bo'lsa, Alloh uni ismlarini aytib qo'yardi. Qissaga qaytadigan bo'lsak, odamning ikki o'g'li bor. Ularga qurbonlik qilishdi buyurdi Alloh taolo. Qurbonlik qilganlarda birlarini qurbonligi qabul bo'lgan, ikkinchilariniki esa qabul bo'lmagan. Shunda qurbonligi qabul qilinmagan o'g'il qurbonligi qabul qilinganiga hasad qilib ko'ra olmasdan, men seni albatta o'ldiraman dedi. Qarang hasadni. Qurbonligi qabul bo'lmagan uni yaxshi kishi emasligidan dalolat edi. Uni niyati buzilgan edi. Xolislik yo'q edi. U qurbonlik qilmoqchi bo'lgan hayvonini, eng zaifini, eng nochorini olib chiqqan edi. Qabul bo'lgani esa eng yaxshisini, eng go'zalini olib chiqqan edi. Lekin qabul qilguvchi Alloh degan narsadan uzoq bo'ldi. Ikkalalari o'sha joyda janjallashdi. Yana ba'zi tafsirlarda urushni, hasadni boshlanishi biz yuqorida aytganimizdek, bir qorindan bitta o'g'il, bitta qiz tug'ilgan bo'lsa, ular bir-biriga turmush qurishi harom, keyingilariga mumkin bo'lar edi. Bu birlariga o'zi bilan biriga tug'ilgan egizagi chiroyli, men mana shunga uylanaman deb turib oldi. Lekin o'sha mahalda shariati o'zini egizagi uylanishni harom qilganligi uchun u narigi egizagini singlisiga uylanishga majbur bo'ldi. Va natijada menga xunigrog'i, mana bunga chiroyliroqi bo'ldi deb hasad qilishni boshlagan. Va bu hasadi mana qurbonlikda ham yana kuchaydi. Ularga qurbonlik qilish buyurilindi, ularni birlarini qurbonligi qabul bo'ldi, ikkinchisini qurbonligi qabul bo'lmadi. Va natijada u shu joyda birlari ikkinchisini o'ldirdi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam uchun kim hayotda bitta yomon ishni tatbiq qilarkan, kim o'sha ishni qilsa birinchi boshlab bergan odamga gunoh yoziladi degan. Birinchi bo'lib Odam alayhissalomning o'g'li o'z birodari akasini o'ldirdi. Qotillik insoniyatda birinchi bo'lib o'sha davrdan boshlandi azizlar. Endi qiyomatgacha kim qotillik qilsa, o'sha qilgan gunohdan bitta nasiba birinchi qotil bo'lgan Odam alayhissalomning o'g'lining daftariga ham yozilib boradi. Alloh bundan saqlasin.
siz qilayotgan yomon ish, yomon bid'at insonlarga ta'lim bo'lib qolsa, kim buni davom ettirsa boshlab berganiga ham o'sha yozilib boriladi. Shunday ekan, bu narsadan nihoyat darajada o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Shunday qilib, aka uka bir-biri bilan urushib, birlari ikkinchisini o'ldirib qo'ydasizlar. Alloh haqqazza va jalla buni qilgandan keyin nima qilishni bilmay turganida osmondan bir qarg'ani yubordi. Buni haqida ham Alloh boshqa bir Maida surasida aytadiki, Alloh yer yuzida kezib yurgan qarg'ani unga birodarini o'ligini qanday ko'mishni ko'rsatish uchun yubordi. U shorim qursin, mana shu qarg'achalik bo'lib birodarim o'ligini ko'ma olmadimi dedi. Bas u nadomat qiluvchilardan bo'ldi. Ya'ni aka ukani o'ldirib qo'yib nima qilishni bilmay turganda Alloh osmondan qarg'a yuborgan ekan. Bir qarg'a ikkinchi qarg'a bilan urushib, ikkinchisi o'lgandan keyin kavlab uni yerga ko'mgan ekan. Mana shuni ko'rib, shu qarg'achalik bo'lmadimi deb o'zini qilgan ishidan pushaymon yeb birodarini ko'mgan. Inson olamdan o'tsa ko'mishlik ham mana shundan boshlandi azizlar. Insonning qotilligi ham mana shundan boshlandi. Shunday ekan, biz bu narsalarni o'zimizga nima uchun o'rganyapmiz? Azizlar, hozir keyingi kunlarda juda ham ko'payayotgan jinoyatlardan, gunohlardan bittasi qotillik bo'lyapti. Ko'pchilikda mana shu narsa bo'lyapti. Qo'llarida yosh-yosh bolalarimiz pichoq olib yuribdi. Maktab o'quvchilari deysizmi, kollej o'quvchilarimi, ko'cha-ko'yda yuradimi, yosh bolami, kattami? Ba'zilarini qarasiz, qo'llarida kichkina-kichkina pichoqchalar, odam o'ldirishga moslangan narsalar olib yuribdi. Nohotki mo'min musulmon shunday bo'lsa, axir bizda kattalarimiz o'rgatishgan, eslang, pichoqni o'ldiradigan qurolni ikkinchi bir birodaringa yo'naltirmaginki iymondan ayrilasan deb qo'rqitishgan. Bu o'sha Odam alayhissalomning o'g'illari boshlab bergan qotillikning davomi bo'lib qolmasin. Biz ham birodarmiz. Zero boshqa oila boshqa bo'lsa ham hammamiz Odam alayhissalomning avlodimizmi? Demak, birimiz ikkinchisimizni o'ldirishga haqqimiz yo'q. Shuning uchun ham eng katta gunohlardan bittasi qotillik gunohidir azizlar. Mana bu narsadan nihoyat darajada o'zimizni ehtiyot qilmoqligimiz kerak. Qur'oni Karimda bu qissani ismlari aytilgan bo'lmasa-da, tarixchilarimiz qotil o'g'ilning ismi Qobil, o'ldirilgan o'g'ilning ismi Xobil bo'lganini aytib o'tadilar. Odam alayhissalomni o'zlarini hayotlari, bundan keyin qanday bo'lganliklari, vafotlari to'g'risida Qur'oni Karimda hech qanday gap yo'q. Faqat tarixchilarimizning mulohazalari, ilmiy izlanishlari natijasida Odam alayhissalom 1000 yil yashab, so'ngra vafot etadilar deydi. U kishi o'zlari jannatdan birinchi tushgan yerlari Hindiston tog' yaqiniga dafn qilinadi. Mana shu joyda olamdan o'tadi Odam alayhissalom. Odam alayhissalomda osmondan tushgan farishtalar o'zlari yuvib, o'zlari kafallab, yerga xuddi biz kabi lahat kavlab mana shu joyga dafn qiladilar deb aytiladi. Ba'zi birlari esa Odam alayhissalom Makka mukarramadagi Abu Qubays tog'ini tagiga dafn qilingan deganlari ham bor. Ularni hamma ishlarini, kafanlash va janozalarini, qabrlarni qazishdan tortib, dafn ishlarini hammasini farishtalar bajargan deb aytilinadi. Bobomiz Odam alayhissalom yer yuzini birinchi insoni, birinchi bashariyatni otasi sifatida bu dunyoga yuborilgan ekan azizlar, oldilariga bitta maqsad qo'yilgan edi. Yerni obod qilishlik va Alloh haqqazza va jallaning buyrug'i bo'yicha hayot kechirib, jannatga qaytib kirishlik imkoniyatini qo'lga kiritmoq uchun. Siz bilan biz ham azizlar bu dunyoga xuddi shu maqsadda kelganmiz. Bu darvozadan kirdik. Ikkinchi darvozadan esa mu'minlarga va'da qilingan jannat darvozasini ochib kirib ketishlik uchun harakatimizni davom ettirmoqligimiz kerak. Alloh bizlarni vaqtincha bir darvozadan kirib, ikkinchi darvozadan chiqib ketadigan, bir bekatga o'xshatilgan, bir soyada o'tirib dam olib o'tib ketadigangina yo'lga o'xshatilgan bu yolg'onchi vaqtincha dunyoda zulm ustamlardan, gunoh va isyonlardan xoli bo'lib iymon va taqvoda yashab o'tmoqligimizni nasib qilsin. Assalomu alaykum. Biz yana bir narsani aytishimiz kerakki, mana shu kechirimlilik bobida bugun bizga yurtimizda muhtaram yurtboshimiz alohida namuna bo'ldi. Bir joyda shuni gapirsak hayron bo'lyapti. Nega domlalar doim olib kelib shunaqa gaplarni gapiradi deb o'ylaydilar. Azizlar, Payg'ambarimiz alayhissalomning gaplari bor. Sizga yaxshilik qilgan odamga minnatdorchilik bildirmasangiz, Allohga noshukurchilik qilgan bilan barobar. Hammamiz bandamiz. Kimgadir yaxshilik qilib unutamiz. Lekin undan shukrni, rahmatni kutamizda. Bu Rasulimiz alayhissalomning gaplari.
Madami ki, mana aflarını, ben özüm mehir operasyonunda kelganlarni kutib oldim. 256 ayol geldi, 64 go'dak geldi. Ularni qarshi olib kutib olayotgan mahaldagi tasavvurni, holatni men tilimda aytib bera olmayman azizlar. Go'dak bolalar ki onasi u yoqda qolib ketgan, otasi o'lib ketgan, sahrolarda qolib ketganlarni ko'tarib olib kelindi. Aslida ular dushmanman deb chiqib ketgan edi, kerak emas deb, lekin kechirdi. Qancha adashib yo'lga kirib qolganlar bor edi jamiyatimizda. Qo'shilmay qo'yilgan, xalqqa aralashtirmay qo'yganlarimiz bor edi. Tan olib aytishimiz kerak, to'ylariga ham kirmay qo'yuvdik. Lekin nima deyapti? Modomiki islom kechirimlik ekan, kechiraylik bir-birimiz. Kechirdilar. Bo'ldi, tamam, bu gaplar yopildi azizlar. Turmadan qanchasini mahbuslarni af qilib chiqaryaptilar. Eng qizig'i nomi ham bizga bugungi mavizamiz kabi muvofiqki, amnistiya deb e'lon qilmayapti, af deyapti. Alloh Qur'onda xudil afa, afni qabul qiling, af qiling degan oyatiga muvofiq af e'lon qilinyapti. Bu Allohning marhamati. Bu katta bizga berilayotgan imkoniyat. Shuning uchun albatta buning uchun shu ishni tepasida turgan yurt boshini haqqiga duo qilish kerak musulmon olarak. Buni boshiga tushganlardan so'raysiz. O'g'liga tashna bo'lib turgan ona af bo'lib chiqqan bolasini quchoqlaganini ko'rganingizda ichingizdan rahmat aytasiz. Oldiga taom qo'yilganda og'ziga taom obora olmasdan taomni qaytarib idishga solib yig'lagan otani ko'rganman. Mehmon qilay deb chaqirib, oldiga taom qo'ysam, taomni oborib turib, qaytib dod deb yig'lab chiqib ketdi orqasidan chiqib. Nega unday qildingiz desam, bolam mahbus, og'zimga ovqat obora olmay qoldim-ku bolam deyapti. Qachon oldimga shirin taom qo'yilganda qo'limni yuborsam, bolam ko'zimga kelinadi. Ishonsangiz, bolam turmaga kirgandan beri ovqat yeya olmay qoldim deb yig'lagan otani ko'rganman. Bolasi af bo'lib chiqqanda oldiga bordim. Ziyorat qilay deb kirdim. Afsuski o'sha ota olamdan o'tgandan keyin chiqdi bola. Ko'rolmadi, lekin onasi o'sha joyda kutib oldi. Bu katta marhamat emasmi azizlar? Shuning uchun biz Allohga shukr qilishimiz kerak. Af biz uchun juda katta ne'mat bo'ldi. Qancha mana shunaqa yaxshi ishlarni ko'rib turib ham shukr qilmasak, duo qilmasak, minnatdor bo'lmasak azizlar, Alloh bizni ne'matimizni ziyoda qilmay qo'yadi. Va shuning bilan birga azizlar, bir-birimizni af qilishni o'rganaylik. Kechirimlik bo'laylik. Bir-birimizni hurmat qilaylik. Bir-birimizga nisbatan bir aka-ukadek munosabatda bo'laylik. Ka'badan borganda ziyoratchilarni ko'raylik azizlar. Aylanayotganimizda qop-qora habash bilan eng ziyoli bo'lgan oq tanli odam ham yuzini yuziga qo'yib Ka'bani oldida yig'layapti. Ko'p uni holatni ko'rib guvoh bo'lamiz. Mahkam quchoqlab olib, jirkanmayapti ham, qochmayapti ham. Nima uchun? Chunki hamma o'sha joyda mana shu Ka'bani egasini bandasi ekanligini his qiladi. Modomiki biz bugun Allohning baytiga kirib, sajda qilib, Alloh senga men qulman der ekanmiz, Allohning aytganini qilaylik. Hamma jihatidan xulqimizni ham, odobimizni ham, taqvoyimizni ham Alloh tomonga buraylik azizlar. Rahmanirrahim. Muhtaram azizlar, Alloh haqqazza va jalla bizlarga juda katta ne'matlar berdi. Albatta har bir ne'mat ulug'. Biz har safar aytganda mana bunisi ulug' deb aytaverishimiz mumkin. Lekin o'sha ne'matdan bebahra bo'lib qolganda inson uchun o'sha eng qadrli bo'lib ko'rinadi. Bizlar uchun ne'matlarning ulug'i, kattasi bizni tilimiz, zabonimiz, gapira olishimiz. Juda katta ne'mat. Axir tilimiz gapirganligi uchun ham biz Allohni zikr qila olish baxtiga musharraf bo'lyapmiz. Qur'on o'qish baxtiga musharraf bo'lyapmiz. Ayub alayhissalomni bilasizlar, payg'ambar alayhissalotu vasallamni Alloh qanday bir og'ir imtihonlar bilan sinagan, dard bergan, hamma dardlarga sabr qilgan, tanalariga qurt tushgan deb yozadi rivoyatlarda. Hamma joyini qiyinchilik bilan bo'lganda ham, og'riq mashaqqatlar kuchayganda ham noshukrlik qilmagan ekanlar. Faqat bir holatga kelganda ko'ziga yosh kelgan ekan, yig'lay boshlagan. Shunda ana yig'ladi degan shayton Alloh taologa. Mana yig'ladi, mana besabrlik qildi. Alloh azza va jalla ya Ayub, nega yig'layapsiz deganda, agar tilimni ham qurt yeb qo'ysa men qana qilib tasbih aytaman deb yig'layapman degan ekanlar.
tasbih ayta olishlik, Qur'on o'qiy olishlik, Allohga tavba qilishlik, murojaat qilishlik baxti bizga mana shu tilimiz bilan gapira olish imkoniyatimiz bilan berilgan. Hayvonlardan farqimiz ham mana shunda. Lekin shuning bilan birga azizlar, bu til bizga nafaqatgina bir ne'mat bo'lib qolishligi, bizga do'st bo'lib Allohga zikr, salovat va salomlar aytishlik baxti bo'lishi mumkin. Undan tashqari til orqali katta-katta ofatlarga ham duchor bo'lishimiz mumkin. Eng yomoni tilning ofati. Shuning uchun bugun sizlar bilan mana shu til ofati haqida gaplashmoqchimiz. Chunki keyingi paytda odamlar xalqimizni tili bilan aytadigan bo'lsam, tili bilan yuradigan bo'lib ketdi. Hozirgi kunda internet, mana bu Telegram degan balobatlar chiqqandan keyin juda bunaqa narsa ko'paydi. Shuning uchun ham biz mu'min musulmonlar azizlar tilimizga nihoyatda hushyor bo'lishimiz kerak. Esimizdan chiqarmasligimiz kerakki, Alloh haqqazza va jalla bizga shunday bir farishtani qo'yganki, og'zimizdan chiqqan hamma gapni yozadi. Hammasi yozilib turadi gapi. Shuning uchun biz gapirdik, qo'ydik, bo'ldimas ekanda har bir gapirgan gapimiz uchun javob beramiz ekan. Dinimizda til shu qadar e'tibor. Birgina la ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan til aytishligimiz bilan mu'min musulmon bo'lamiz. Qani hujjat berdi aytaylik, siz musulmonmisiz desa hozirda ko'rsatadigan qo'limizda hujjatimiz yo'q. Nima deymiz? Alhamdulillah la ilaha illalloh Muhammad rasululloh mana til. Til orqali biz izhor qilyapmiz. Birgina so'z bilan. Mana shu bitta insonning og'zidan chiqadigan so'z juda ko'p narsalarni hal qilishi mumkin. Birgina mana shu so'z bilan bir-birlariga halol bo'lmagan ikki yoshni nikohida bittasi bag'ishladim, bittasi qabul qildim deyishi bilan bir-biriga halol bo'lib qoladi. Birgina so'z, qabul qildim, bag'ishladim, tamom. Oldin harom edi ular bir-biriga, endi halol bo'ldi. Halol bo'lib turgan turmushni yana bitta shu og'iz orqali aytadigan so'z bilan haromga chiqarib qo'yadi. Begona qilib yuboradi. Bu ham tildan chiqadi. Shuning uchun azizlar, bu shunchalik ham tilga e'tibor bo'ladimi? Albatta tilga e'tibor bo'ladi. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ko'p savol berardilar. Shuning uchun rasulimiz alayhisolatu vasallam Muaz ibn Jabalga dinimizning ishini boshi nima, uni asosi nima, uni cho'qqisi nima, uni qalqoni nima, hamma narsani gapirib-gapirib kelib turib, unga qarab aytdilarki, eng ehtiyot bo'ladigan narsani aytaymi dedilar. Tillarini chiqardilar-da rasululloh qo'llari bilan ushlab kaf hada dedilar. Mana shu mahkam ushlagin dedilar. Qarang. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu aytdilarki, ya rasululloh sollallohu alayhi vasallam, hali shu gapirgan gaplarimiz uchun ham javob beramizmi bu dunyoda dedi. Ya'ni bir narsa amal qilmadik-ku, faqat tilimizdan chiqyapti-ku. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam unga qarab, takalatki ummika, ya'ni onang yig'lasin. Shu so'zni ko'p ishlatadilar. Onang yig'lasin degani bu ham erkalatish ma'nosida o'zi aytiladi. Onang yig'lasin seni, odamlar do'zaxga yuzlari bilan yiqitadigan narsa faqat shu tillarida dedilar Rasululloh. Imom Termiziy rivoyat qildi bu hadisni. Mana shu til olib kirib ketar ekan jahannamga qarab. Alloh saqlasin. Shuning uchun nihoyat darajada tilimizga hushyor bo'lishimiz kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhisolam yana bir hadislarda shuning uchun aytadilarki, "Man kana yu'minu billahi va bil yawmil akhir", kimiki Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirsa, "falyaqul khayra", faqat yaxshi gaplarni gapirsin, "aw yasmut", yoki jim tursin dedilar. Gapirsa yaxshi gapni gapiraylik. Yaxshi gap topa olmasak, yaxshisi jim turaylik. Biz nima qilamiz? Yaxshi gap topa olmaganligimiz uchun yomon gapga o'tib ketib qolamiz. Til orqali bo'ladigan gunohlar, til orqali qanday qilib do'zaxga olib kirish mumkin? Til o'sha narsalarni hammasini boshlaydi. Nimaiki balo kelsa insonga tilidan keladi. Gapirganimiz yutkizganimiz, gapirmaganimiz bu yutganimiz. Bir podshoh bolasini bir olimga olib borib, mana shu bolani o'qitib, tarbiya qilib bering deb beribdi. Olim har kuni shogirdiga, shahzodaga bir gapni o'rgatar ekan. "Bolam, boshingga balo kelmasin desang, gapirma" deyarkanlar. Haligini gapiraverganlardan shahzoda yosh bola go'dak shunaqa ta'sirlanib ketibdiki, umuman gapirmay qo'yibdi. Podshoh hayron, gapirsa javob bermaydi, savol bersa javob bermaydi. Hayron bo'lib, bu bolam siqilib qoldimi, kasal bo'lib qoldimi? Bir ko'ynini ovlaydi, "Yur, ovga olib chiqaman bolam" deb ishkorga ovga olib chiqibdilar.
yo'lda ketayotib gapirsa ham gapirmasmish, ovga borsa ham gapirmaydi, haligi bola jin savol bersa gapirmaydi, poshoda yuragi siqilgan, ov qilamiz desa hech narsa topolmaydi. Bir payt bir daraxtning ustida o'tirgan bir qush sayrab qopti. Poshsho i ana qush debdi-da haligini otib yiqitibdi. Haligi bola kelib turib, gapirmaganingda shu kamonni o'qini yemasiding. Gapirib qo'yding, shu bo'ldi, desa podsho i si hali gapirarding-u meni shunaqa aldadingmi deb turib, rosa qivich bilan orqasiga uribdi. Ursa bola ustozda aytmaganini qilganligim uchun kaltak yeyapman deb ustoziga ham jazo bergan ekan. Mana shu bitta til bilan. Azizlar, bu Allohning oldida jazosi bor bu tilimizdan chiqayotgan narsani. Alloh bizni kechirsin azizlar, tilimizdan nimalar chiqib ketmaydi ya. Ba'zan qo'rqib ketasan, odamlar hazillashib kufr so'zlarini aytib yuboradi. To'g'rimi? Qavoyhey deb qolamiz, astag'firulloh, hazillashmang. Dinda hazil yo'q. Endi hazillashyapmiz, yo'q. Og'zimizdan chiqqan narsa yoziladi, birodar. Shuning uchun azizlar, tilimizga juda ham hushyor bo'l.